Assalomu alaykum aziz o'zbek xalqi. Aziz obunachilarim, aziz buyuklar, zimmatlar barchalarimizga Alloh salomi va salomatligi bo'lsin. 2021-yil 4-mart haftani payshanba kuni. Yangi tumanning 5-chi kolleji. Hozir 1-chi sonli kasbxona maktabiga aylantirilgan. 5-chi kollej otoxonasi. Oqtepa ko'cha. Oqtepa ko'chasi. 2016-yilda glavvrach bo'lib ishlagan Alisher akani xususiy shifoxonasi, частный клиникасы. Bu Vada kanaliga qarab ketiladigan yo'l. Tuman suv oqova korxonasi, mikor korxonasi, G'ijduvon restoran, kafe desangiz bo'ladi. Xalq qabulxonasi, Oqtepa ko'chasi, dalishi elektroset, o'ng qo'l tomonda, chap qo'l tomonda vayenkomat, tuman mudofaa ishlari bo'limi. 5-chi kollej. O'qiganlar videoga bittadan like qo'yamiz. Asta-asta 5-chi kollejning ichiga kiryapmiz. Assalomu alaykum, Qodir aka, yaxshimisiz? Sog'liklar yaxshimi, charchamasdan? Ulug'nur tuman 5-chi kolleji, kasb-hunar kolleji, 1-chi sonli kasb-hunar maktabiga aylantirilgan hozirgi paytda. Xo'sh, bu kollejning, eski kollejning oshxonasi. Umumiy ovqatlanish oshxonasi, stolovoy. Farhod haykali. Archalar. Assalomu alaykum. Bu kollejning 1-chi korpusi. Pastki 1-chi qavatida o'quv xonalari joylashgan. 2-chi, 3-chi, 4-chi etajlar talabalar turar joyi, yotoqxona bo'lgan. Hozir hech kim turmaydi. Maktabga aylantirilgandan keyin. Ulug'nur tuman 5-chi kollejda o'qiganlar bo'lsa, videoga bittadan like bosamiz, kommentariyaga yozib qo'yamiz. Oshxona. Archa zorlar. Bu kollejning 2-chi korpusi, 2-chi o'quv korpusi, bu yerda kimyo, biologiya fanlari bo'yicha amaliy mashg'ulot fanlari bo'yicha kabinetlar bor edi. Hozir ham bo'lsa kerak, hozir Bulung'ur tuman hokimining tashabbusi bilan 3 oylik kasb-hunarga yo'naltirish bo'yicha 3 oylik o'quv kurslari ochilgan. Ham stipendiya to'lanadi, ham 3 oy o'qitiladi, kasb hunar beriladi, sertifikat beriladi, yo'llanma beriladi. Agar bo'sh ish joy bo'lsa, ishga ham joylashtirib qo'yiladi. Mana bu 2-chi o'quv korpusining yonidagi aktiv zali, bu ham yonida aktiv zal joylashgan. Har xil bayramlar, tadbirlar o'tkaziladigan joy.
Mana bu eng katta o'rik daraxti edi. Shunga chiqib o'rik yardik bizlar yoshligimizda. Besedka. Farhat monument, Farhat haykali. Farhat va Shirin degan kinodagi Farhat bor, o'sha Farhat. Men Krupniy planda olaman. 5-chi kollejni orqasidagi dom. 105-chi dom. Kaminai kamtarin yashaydigan dom, istiqomat qiladigan uy. Здравствуйте, мои дорогие подписчики, уважаемые подписчики. Вот сейчас я в данный момент я нахожусь в Булунгурском районе, город Красногвардейск. Тут раньше, старым временам, здесь находился 26-й под номером училище, сельскохозяйственное училище. Вот.